Seni tuncu kögünümde, ismi cismingga loyiq Zumratdek süzük, g'ubarsiz bir qizg'i qilingan rayimsiz taqdir chaqchiqi yuragimni g'ash qilgan edi. Ammo seni ishkirlab tushungan siri, to'nigan siri men o'zimdan o'ylashga boshladim. Sening ruhingdagi putunlik, sendagi hayotga bo'lgan muhabbat, o'zingga bo'lgan ishonch mening ruhimdagi talay kamtukliklarni chandırdı. Asli Tangri sana ishonch va g'ayratdan putilgan bir jup qanot ato qilgan ekan emasmi? Oppoq qanotliq bir farishta ko'z oldimga keldi. Har bir tushkunlashgan, hayotdan og'ringan, atidan umidini uzganlarning yanada paydo bo'ldi. Ulamo xuddi menga o'xshash cho'chib qo'ygandi. Sendeki umidvorlik va jasorat ularga qayta umid ato qilganidek mening tambirimga ilhom va kuch qo'shdi. Xuddi o'zimdek jo'shqin, ruhingdek jangovar bir go'zal kuy borliq keldi. Bu kuyimga Zumrat degan chiroyli ismimni qo'ydim. Qaysarlikim yug'urilgan bu kuyning minglagan dillarga kuch ato qilishini istayman.
Shunda hayot xuddi dengizga o'xshaydi. Uningda jasoratliklar o'zib chiqalaydi. Hayot yana cheksiz ketgan samoga o'xshaydi. Uningda faqat umidvorlar nur chachalaydi. Hayot yana munbat tuproqqa o'xshaydi. Uningda faqat va faqat ajr qilganlar hosil olalaydi. Yükselish yoki tunjiqish, qaymoqish yoki nur chechish, urush va yoki dast turish faqat va faqat o'zingizga bog'liq. Tanbir shahzodasi Shuhrat Atursunning jasoratlik, shijoatlik Uyg'ur qizi Zumrat Olimga atagan bu ijodiy kuy orqali ekran oldidagi taranch kuylari programmamizni qo'llab-quvvatlagan, bizga madad bergan barcha aziz ishtirokchilarga alohida rahmatimizni bildiramiz. Albatta, ko'rik ekrani taranch kuylari programmamizning yangi sonlari texnik yuqori sifatda, texnik yaxshi mazmunlarda huzuringizga sunilish oldida turadi. Har vaqt ko'rik ekrani taranch kuylari programmamizga nazaringizni og'dirishni unutmang. Bundan buyon xalqimizga o'zgacha uslubda sunmoqchi bo'lgan bu ijodiy kuyimni she'ri orzuimni ro'yobga chiqarishga Taranchi film gruppasidagi Yusufjon boshchiligidagi barliq xizmatchi xodimlarga chin ko'nglimdan alohida rahmat aytaman. Rahmat sizlarga.